Ukraina Rossiyaning gaz yo'llariga zarba berdi. 22 yil oldin kiritilmagan Emina Erdo'g'on endi NATO sammitiga mezbonlik qildi. AQSh Eronni yondirdi. 90 ta obyektga zarba. Ukraina Rossiyaning gaz yo'llariga zarba berdi. Ukraina Rossiyaning Turkiyaga gaz yetkazib beruvchi Zangori oqim tizimidagi Krasnodarskaya kompressor stansiyasiga dron hujumi uyushtirdi. Gazprom bu hujumdan maqsad Rossiya gazining Turkiyaga uzatilishini to'xtatish bo'lganligini bildirdi. Biroq kompaniya gaz yetkazib berishda uzilish bo'lmaganligini aytmoqda. Rossiya tomoni bu hujumni xalqaro energiya tizimiga xavfli zarba deb atab, Turkiya Ukrainaga bosim o'tkazishga umid bildirdi. Ayni paytda Ukraina Rossiyaning energetika infratuzilmasiga hujumlarni kuchaytirgan. So'nggi kunlarda dronlar, neft stansiyalari, tankerlar va boshqa muhim obyektlarni nishonga olmoqda. Bu esa urush endi faqat front chizig'ida emas, balki Rossiyaning gaz, neft va logistika tizimlariga qarshi ham keskin bosqichga o'tganligini ko'rsatmoqda. 22 yil oldin kiritilmagan Emina Erdo'g'on endi NATO sammitiga mezbonlik qildi. Turkiya mediasi NATO sammiti fonida mamlakat birinchi xonimi Emina Erdo'g'on bilan bog'liq ramziy voqeani eslamoqda. Gap shundaki, bundan 22 yil avval Istanbulda o'tgan NATO sammiti doirasidagi rasmiy qabulda Emina Erdo'g'on boshida ro'moli bo'lganligi uchun kiritilmagani aytilmoqda. O'sha paytda Rajab Toyyib Erdo'g'on Turkiya bosh vaziri bo'lgan, unga yuborilgan taklifnoma faqat bir kishilik bo'lgani aytilmoqda. Oradan 22 yil o'tib manzara butunlay o'zgardi. Bu safar Turkiya yana NATO sammitiga mezbonlik qildi va bir paytlar rasmiy qabuldan chetda qolgan Emina Erdo'g'onning o'zi prezidentlik saroyida dunyo yetakchilari hamda ularning turmush o'rtoqlarini kutib oldi. Turk mediasi bu holatni Turkiyaning siyosiy va ijtimoiy hayotidagi ramziy o'zgarish sifatida baholamoqda. AQSh Eronni yondirdi. 90 ta obyektga zarba. AQSh va Eron o'rtasidagi keskinlik yanada kuchaydi. Donald Tramp Eron bilan muvaqqat kelishuv tugaganligini aytgach, AQSh harbiylari Tehronning qariyb 90 ta harbiy obyektiga zarba berdi. Hujumlar Eronning havo mudofaa tizimlari, raketa va dronlar omborlari, harbiy logistika infratuzilmasi hamda qirg'oqbo'yi hududlarini nishonga olgan. Eron matbuotiga ko'ra, zarbalar oqibatida kamida 3 kishi halok bo'lgan va bir necha kishi esa jarohatlangan. AQSh markaziy qo'mondonligi bu hujumlarni Eronning so'nggi tajovuzlariga javob sifatida izohlamoqda. Tehron esa javobni cho'zmay Bahrayn va Kuvaytdagi AQSh bazalariga raketa va dron hujumlari uyushtirganligini ma'lum qildi. Eron tomoni agar AQSh zarbalarini davom ettirsa, hujumlar Fors ko'rfazidagi boshqa bazalarga ham kengaytirilishini aytmoqda. Shu tariqa AQSh va Eron o'rtasidagi qarama-qarshilik endi oddiy tahdidlar bosqichidan chiqib, bevosita harbiy to'qnashuvga yaqinlashayotganligini ko'rsatmoqda. Bu esa Yaqin Sharqda vaziyat yanada xavfli tus olayotganligidan darak bermoqda.